Muhtaram teletomoshabinlar, demek o'zbeklar zehniyati haqidagi mana shu mavzuyimizni ikkinchi qismini davom ettiramiz. O'tgan safar birinchi qismida, ko'rsatuvimiz birinchi qismida ham mana shu O'zbekiston va xorij o'zbeklari umuman millatimiz zehniyatini asosiy qirralari haqida suhbatlashayotgan edik. Demak, Jahongir aka, meni navbatdagi savolim, albatta tabiiyki o'tgan birinchi ko'rsatuvimiz birinchi qismida davomchisi sifatida beraman. O'tgan safar aytgan edingizki, mana shu O'zbekistonda demokratik bir jarayon bo'lsagina keyin u yerda o'zbeklarimiz, xorijdagilar, umuman intellektlar qaytib u yerda qanday xizmatlar, umuman xalqqa xizmat qilishi mumkin. Lekin meni savolim shundan iboratki, hamma intellektlar, umuman adolat uchun kurashchilar hammasi chetda bo'lsa-yu, lekin O'zbekistonda qanday qilib demokratiya quriladi? Agar O'zbekistonda bir hovuch mana shu bugungi bir korrupsion umuman rejim hukmronlik qilayotgan bo'lsa va oddiy xalq qolayotgan bo'lsa, asosan hozirgi kunda e'tibor berilsa shu 20 yil ichida kundan kunga qolayotganlar bular kimlar? Yosh bolalar, tutaligi bamisli urush paytidagidek yosh bolalar, ayollar, qariyalar. İşe yaraqli yigitlerimiz hamısı Kazakistan'da ya Rusya'da imkanı bari xorijda. Uma intellektual salohiyatlar ham hamısı xorijda bo'lsa. O'zbekistonda unda qanday qilib quriladi-yu, kim qanday qilib qaytiladi? Marhamat. Şimdi bilasizmi, kecha men ozodlikka qarasam bitta sarlavha qo'ygan ekan. Dilorom Sohibova bilan suhbat qilganda sarlavha shunday qo'yganki, inqilobni shoir emas, xalq qilish kerak degan. Men buni aksini aytaman, chunki hech qachon tarixan inqiloblarni xalqlar qilmagan. Inqiloblarni o'sha xalqlarning bir guruh ongli oldinda boradigan, xalqni boshqaradigan bir guruhlari qilgan. Mana shu bu hamma vaqt shunday bo'lib kelgan, chunki bütün halk o'zidan o'zi shunday qo'zg'alib turib inqilob qilmaydi hech qayerda. O'sha xalqning masalan bir oila miqyosida olsangiz ham bitta farzandi 7-8 ta bolasi bo'lsa, shundan chiqadigan bitta farzandi boshqacharoq bo'lishi mumkin. Bitta farzandi mana bu devorni buzib mana bu yerdan yangi uy quraylik deyishi mumkin. Bitta farzandi qurilish materiallarini tovib kelib, mana shunaqa ishlarni boshqaradigan shunaqangi bitta ikkita farzand chiqadi har bir oiladan. Mana shunday har bir xalqning ham yetishgan, ilm olgan, ham hamma tomondan barkamol bo'lgan farzandlari bor. Ular ozchilik. Ular balki 1% ham bo'lmaydi o'sha xalqning hisobiga. Hamma ish mana shular qiladi. Chunki shular, agar xalq mana shu xalqqa demokratik bir yaxshi yo'lni nima qilsa shu yo'l uchun kurashadi. Bundaylar O'zbekiston ichida juda ko'p. O'zbekiston tashqarisida ham bor, lekin hali bugun biz aytayotgan kabi O'zbekiston tashqarisida bilan O'zbekiston ichkaridagini solishtirsangiz, baribir ichkarida ko'p. Ichkarida ko'pchilik shuni istaydi va shuning uchun ichkarida kurashayotganlar ham bor. Buni ko'pchilik bilmaydi, ammo lekin kurashib yurganlar, shuni orzu qilib yurganlar, shuni harakatida yurganlar bor. Sababi O'zbekiston bugun endi har qancha istamasin Islom Karimov O'zbekistonni qamoqxona qilib qo'yaman degani bilan qamoqxona qilib qo'ydi, lekin bu O'zbekiston jasliq qamoqxonasidan biroz farqliroq, ya'ni zonaga o'xshaydi. U zonadan ba'zan odamlar dalaga chiqib, tashqariga chiqib keladilar. O'zbekistonda juda ko'p odamlar tashqarida boshqa hayot borligini biladilar, tashqarida boshqa jamiyatlar borligini biladilar, demokratiya borligini biladilar, erkinlik, erkin so'z borligini biladilar. Mana bu borada bugun texnologiyaning ham xizmati juda katta. Mana shulardan hammasini bir joyga keltirsangiz, tabiiyki o'sha ikki tomonda ham shuni istaydiganlar bor. Mana shular agar bir oraga kelib, boyagi yuqorida aytganimizdek konservativ zihniyatni yenga olsalar, yangi bir jamiyat qura oladilar. Lekin hamma gap o'sha konservativ zihniyatni yengishda. Jahongir aka, mana shu o'rinda yana mana shu o'zbeklarimizni yana bir masalasi haqida, ya'ni bu aytish joizki muammo. Umuman olganda har bir mamlakat
özünü, mana şu milletini barkamol bo'lishini ve nüfuzu ko'payishini istedi. Ve şu orunda tabii ki her bir memleketi fuqarası albatta vatan içinde yaşamaydı. Bu siz ötken sefer aytganingizda ham hamma ko'chib-ko'chib yaşagan. Lekin shunday bo'lsa ham misol uchun uzoqqa bormaylik bizning qo'shnilarimiz. Masalan Qirg'iziston, Qozog'iston, umuman Turkmaniston boshqa davlatlar oladigan bo'lsak, misol uchun ozgina mana shu Qirg'iziston aholisi juda ham O'zbekistonga qaraganda juda ham oz, lekin ularda tabiiy boyligi ham umuman boshqa resurslari ham O'zbekistondan ko'ra ancha juda ham nima deydi, u darajada yaxshi yo'lga qo'yilmagan va ular O'zbekistonga nisbatan boy emas. Lekin shunday bo'lsa ham men yodimda mana shu 2007-2008 yıllar bo'lsa kerak, yanglishmasam shunda garchi u yerda bir stabil hayot bo'lmasa ham Qirg'izistonda mana shu inqiloblar, har xil siyosiy janglar, boshqalar bo'lishiga qaramasdan yuksak minbarlardan davlat rahbarlari va oppozitsiyani muxolifati boshliqlari shunda aytganlarini eshitganmanki, Qirg'izistondan chiqib ketgan qirg'izlarimiz qaytinglar vatanga, biz sizlarga shunday sharoit qilamiz yoki shu yerda mehnat qilib shu yerda nima qilinglar. Undan tashqari mana endi katta davlat va boy davlatlardan biri qo'shnimiz Qozog'istonda ham mana butun dunyo qozog'larning har xil qurultoylari, umuman yig'ilishlari bo'lyapti. Yaqinda Belgistan Nursulton Nazarboyev o'zi ishtirok etdi. Umuman tashqari Rossiyada ham shu ahvol, boshqa joylarda ham shu ahvol hammasi tarixiy vataniga qaytish haqida. Lekin bizda buni tamoman aksi. Albatta, O'zbekistonda ichidagi o'zimizni millatimizga nima oqibat bo'lyapti, endi tashqaridagilarga nima oqibat bo'lardi degan gaplarni ko'p eshitaman aynan shu mavzuda gaplashganimda boshqa odamlar bilan. Lekin shunday bo'lsa ham, misol uchun O'zbekistondagi o'zbeklarimizdan tashqari mana yana eng ko'p o'zbeklar qo'shni Afg'onistonda yashaydi. Undan tashqari mana Turkiya o'zbeklari, umuman undan tashqari boshqa Qirg'iziston, Qozog'iston, O'rta Osiyodagi o'zbeklar, Rossiyadagi boshqa-boshqa joydagi o'zbeklarimizni tarixiy vataniga qaytarish haqida hech qanday gap-so'z yo'q. Va undan keyin bu birinchi tomoni bo'lsa, ikkinchi tomoni mana men hozir mana shu siyosiy muhojiratda mana shu Yevropada ancha yillardan beri yashayapman. Shu yerda har xil o'zbeklarimizni ko'ryapman. Ya'niki har xil deganda har xil mamlakatdan kelgan. Shulardan biri misol uchun Afg'onistondan kelgan o'zbeklar, ular albatta o'zlarini o'zbeklar deydi. Ota-bobosi ham o'zbek bo'lgan. Ular Afg'onistonda tug'ilib o'sganlari ham bor va undan tashqari ularda bobolari O'zbekistondan kelganlari ham bor. Va umuman O'zbekistonga daxli yo'qlari ham bor. Lekin shunday bo'lsa ham ular bar tarixiy vatani O'zbekiston deb biladi. Lekin ular bilan gaplashganimda ularda albatta zihniyat umuman boshqa. Ular bizni gaplashayotganimizda ba'zan hazil tariqasida, ba'zan chin tariqada aytadi, sizlar sho'rolarsizlar deydi. Ya'ni sho'rolarni nimasi o'tgan sizlarga, so'zlaringiz ham shu, madaniyatingiz ham shu, ovqatlanishingiz ham shu va hokazo. Bularda sizlarchi deganda bular biz haqiqiy o'zbeklarimiz, bizda saqlanib qolgan deydi. Lekin ular ham Turkiya orqali kelganlari turklashib ketgan, Eron orqali kelganlari eronlashib forscha bo'lib ketganda bularda ham. Men demoqchi bo'lganim, nima uchun O'zbekiston haqida sizlar nima qilmaysizlar? Yana shunday voqea bo'ldiki, bu ham juda katta ahamiyat kasb etardi. Oddiy bolalar, oddiy Afg'oniston o'zbeklari misol uchun bir qanaqa marosimlar qilayotganda har bir davlatda o'zini bayrog'i tursa, turganda O'zbekiston bayrog'ini biz ko'tarib turganimizda bizni O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishni istamadilar. Buni ochiqdan ochiq aytgani yo'q, lekin shu bilindi. Undan ko'ra mana shu davlatda, masalan Norvegiya yashayotgan bo'lsa, Norvegiyani bayrog'ini ko'tarishdi bir sharaf deb bildi O'zbekistonning bayrog'iga nisbatan. Endi bu demak, agar Turkiyada yana bir Turkiya orqali kelgan yoki Turkiyani madaniyati singan Afg'oniston o'zbeklari faqat Turkiya haqida, turk tili, umuman turk madaniyati va turk bayrog'ini ko'taradi, umuman kiygan kiyimlarida ham turk bayrog'ini aksi tushgan kiyimlar. Men demoqchi bo'lganim,
bunday keti bunaqa ahvolga tushishimizga nimaga bunday bo'lib qoldi? Masalan, shu butun dunyodagi o'zbeklarni bir jamlab katta kuch bo'lib birlashsak bo'lmaydimi? Chunki masalan, oz-oz davlat ayrim mamlakatlarda millatini ko'tara olmayapti, lekin bizda insonlarimiz ko'p bo'lsa ham qadrlanmayapti. Mana shular haqida ham to'xtalib o'tsangiz, Jahongir aka. Endi bilasiz, buni bitta yana sababi bor. O'sha kuchli insonlar ozayib ketmoqda. Bu degani ki, tosh ko'tarib, mashq qilib, boks qilib kuchli bo'lish emas. O'sha fikri, ilmi, tafakkuri kuchli bo'lgan insonlar kamayib ketmoqda. Shuning uchun ham boshqalar shuni oralarida bitta yarim mana shunday bir kuchlilarni ko'rib qolganda iloji boricha o'shalarga uchakishib, kuchlar bilan ovora bo'lib, ularga qarshi kurashib, mana shunaqa qilib yuradilar. Hattoki bu prezidentlar darajasida bor. Masalan, agar bir rahbar o'zini kuchli deb o'zi ichkaridan ishonsa, har qanday odam bilan bahsga chiqa oladi. Har qanday odamga so'z topib bera oladi. Har qanday odamni dardini eshita oladi. Har qanday odamni muammosini hal qilib bera oladi, agar u o'zini kuchli deb his qilsa. Lekin Islom Karimov o'zini kuchli deb his qilmagani uchun ham, o'zini nihoyatda ojiz deb bilgani uchun ham har bir odamda ozgina gapiradigan, ozgina fikrli, ozgina mulohazali odamda o'ziga potensial raqibni ko'radi. Ertaga bu meni joyimni olib qo'yishi mumkin. Mabodo bu shu yerda tursa, saylovga chiqsak, men yutqizib qo'yishim mumkin deb. Agar u ichidan ishonsaki, bulardan 100%si turmaydimi? Men saylovga chiqib yutib ketaveraman. Chunki men so'zimga ishonaman, o'zimga ishonaman, aytgan gapimga ishonaman, qilgan ishimga ishonaman deb haqiqatdan shunaqangi bir kuchi bo'lsa, mana shunaqa ish qilmas edi. Lekin u juda ham ojiz bo'lganligi uchun ozgina fikrlaydigan boshqa odamlarni harakat qilib mamlakatdan chiqarib yubordi va chiqarib yubormoqda. Lekin istaysizmi, istamaysizmi, baribir o'sha Qozog'iston, Qirg'izistonda ular ham yomon tomonlari har qancha bo'lgani bilan ular o'ziga ishonadigan liderlari ko'p. O'sha mamlakatni boshiga kelgan odam baribir o'ziga ishonadi, aytadi: "Nima bo'pti? Men o'sha kerak bo'lsa gadoy bilan ham bahs qilaman, o'sha gadoyni ham har qanday ko'chada yoki 24 soat tinmasdan hamma bilan bahs qilib o'tirib, hammani mot qiladigan odam bilan ham bahs qilaman, uni javobini beraman yoki har qanday muammo bo'yicha aytaman." Men yomon deymiz, iflos deymiz, to'g'ri, rasvo. Roza O'tinboyevani hamma aytadi, dunyoda bundan rasvosi yo'q deganlar bor-da. Lekin shu Roza O'tinboyeva ham chiqib aytdiki, to'g'ri, qamoqlarimizda qiynoq bor, o'zbeklarni qiynayapti degan gapni aytdi shu. Bu nima uchun aytdi? O'sha o'zidagi boyagi kuchi borligi uchun, ya'ni nimagadir ishongani, nimadadir qo'rqmagani uchun aytdi. Ya'ni bu o'zbeklardan qo'rqmagani uchun aytdi. Agar o'zbeklardan qo'rqqanda edi, bu gapni aytmas edi. Misol uchun aytyapman. Xuddi shunday Nazarboyevni ham ko'rish mumkin buni. Lekin o'sha Karimovda yo'q. Mana shu sabab ham o'zbeklarni ko'pincha chetga chiqib ketishiga sabab bo'ldi. Yana bir sabab, hozir mana shu suhbatimiz jarayonida menga yodimga bir nima kelyapti, fikr kelyapti. Aslida bu hozir aytmoqchi bo'lgan fikrni men ancha yillar ilgari mana shu Akayevni taxtdan to'ntarilishi paytlarida bizni o'zbekistonlik bir yetuk bir siyosatchidan eshitgan edim va unga qadar ham shunaqa fikrlar menda bor edi, lekin ana shu siyosatchi suhbatdan keyin menda shu fikrim bir marjonday terildida, tarqoq fikrlari va men shunday xulosaga keldimki, ana shu hozir aytib o'tilayotgan Qirg'izistonda ham deylik, mana shu 20 yil ichida mana Akayev ketdi, keyin undan keyin mana Bakiyev, undan keyin mana hozirgida O'tinboyeva, O'tinboyeva ham ertaga ketgandan ketadimi, kim keladi, uni ham vaqt ko'rsatadi. Lekin nima bo'lganda ham hammasini millatiga ham bog'liqmikin deyman-da. Masalan, deylik, ular hammasi sof qirg'izlar edi va Akayev ana shu paytda taxtdan ketayotgan paytda to'ntarish, o'sha inqilob bo'layotgan paytida u aytdiki, mashhur ana shu iborasi, ya'niki men taxtimi bir qirg'izimni qoniga arzimaydi meni taxtim degan ibora aytgan ekan.
bu birinchidan bo'ladigan bo'lsa, nima bo'lsa ham siz aytmoqchi, mana shu o'zini qirg'iziga hali nima deydi, jaydari qilib aytadigansa qirg'iziga qovushyapti. Qozog'istonda rahbari Nursulton Nazarboyev endi bu ta'riflamasak ham bo'ladi. Bu ham diktator bo'lgani bilan, lekin bari qozoq, shu haqiqiy qozoq bo'lgani uchun o'zini qozoq xalqiga nima bo'lsa ham qayishib bir yaxshi imkoniyatlar qilishga harakat qilyapti. Undan tashqari mana endi Turkmanistondagi, u ham turkman, ba'zi turkman boshi 1, turkman boshi 2 bo'lgan taqdirda ham nimaniki o'zi yuzidan aytib turibdi tojiligi Imomali Rahmon. Ya'ni bu gap millatchilik yoki millatlarni bir har xil nimalarini kovlab, har xil gapni nima qilishdan emasu, lekin men demoqchi bo'lganim mana shu Rossiyada ham ruslar bo'ladigan bo'lsa, boshqa davlatlarda ham, masalan Norvegiyada ham hammasi norveylar o'zlari, endi Amerika bundan mustasno bo'lishi mumkin, muhojirlar davlati bo'lgani uchun men demoqchi bo'lganim mana shu yurtni boshiga keladigan odam avvalambor boshqa, albatta prezident bo'ladigan odam boshqa ko'p faktorlar bo'lishi kerak unda. Lekin eng asosiysi haqiqiy o'zi sof qonli, sof toza qonli, masalan O'zbekiston misolida o'zbek bo'lishi shartmi, shart emasmi? Mana shu qanday faktor o'ynaydi va undan tashqari qanday oiladan kelib chiqqan. Misol uchun mana men ko'pchilik suhbatlashganim, boshchilik qiladigan, yetuk davlatlarga boshchilik qiladigan birinchidan sof millatli bo'lish kerak, tozaqon, undan tashqari aristokrat bo'lish kerak degan menda men shunaqa gaplar eshitganman. Bu albatta oddiy odamlar emas, siyosatchilar. Shularga siz qanday qaraysiz, Jahongir aka? Endi bilasizmi, bu unda ham gapirish mumkin, bunda ham gapirish mumkin. Masalan, ko'pchilikka yoqadigan qilib ham gapirish mumkin, yoqmaydigan ham, men yoqmaydigan tomonni gapirmoqchiman. Sababi bu narsalar, masalan, men shu paytgacha ham ko'rdim. Karimovni birinchi men tanqid qilganimda hali hech kim tanqid qilmas edi. Karimovni menchalik yomon ko'radigan odam hali ham yo'q. Lekin men Karimovni bugunga qadar bir marta ham yahudiy deb so'kkan emas. Chunki yahudiy emas. Nima kerak, ya o'zimizni obro'yimizni o'zimiz to'kamiz. Keyin masalan uni tojik deyishadi, to'g'ri, bu to'g'ri tojik. Lekin tojik degani ham o'sha mintaqa uchun osmondan tushib qolgan odam emas. Tojiklar ham shu mintaqada asosan o'sha yerda tug'ilib, shu yerda yashagan, Samarqand, Buxoroda, boshqa joyda million yillardir yashagan. Bular bir yulduzdan kelib tushgan odam emas, o'sha yerdan chiqqan odam bu. Agar uni yuragida umuman insonga, insoniyatga muhabbat bo'lganda, u qaramas edi buni o'zbekmi, tojikmi, qirg'izmi, boshqami deb. Shu xalqqa mehnat qilar edi. Gap insonni yuragida, gap insonni zehniyatida. Bir boyni bolasi ham aqlli bo'lishi mumkin, ham ahmoq bo'lishi mumkin. Bir zodagonda oilasidan ham it chiqishi mumkin, ham bit chiqishi mumkin, bilasizmi? O'sha insonni, masalan, turklarda turkiy harakatni eng birinchi boshida turgani kurdlardan bittasi. Shuning uchun bu narsalarni bilmadim. Balki ba'zilar endi bundan siyosat qiladi, to'g'ri. Katta siyosatlar shundan siyosat qilishadi. Shu xalqni boshqarishning oson yo'li millatchilik yo'li. Millatchilik yo'li bilan juda ham tez birlashtirasiz, juda ham tez boshqarasiz, juda ham tez urushtirasiz. To'g'ri, lekin tushundim, lekin men demoqchi bo'lganim, u gap millatchilik yoki mana shu ijtimoiy. Yo'q, men hozir qarang, gapingizni men hozir yana olib kiraman, lekin shuni aytmoqchimanki, nima? Kaddafi boshqa joydan tushib qolganmidi? Arablarni shunchalik ittay qirdi. Suriyada Asad arab emasmidi? Boshqa joydan kelib shunchalik qirdi. Muborak nima? Arab emasmidi? O'zidan chiqqan jallod. Ya'ni men demoqchiman, bunga bog'lash kerak emas. O'zbekistondan chiqadigan tojik bo'ladimi? O'zbekistondan chiqadigan qirg'iz bo'ladimi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekiston konstitutsiyasida O'zbekiston fuqarosi 35 yoshga yetgan fuqaro prezident bo'ladi deyilgan. Tamom. Bu demokratik yo'l shu. Siz atrofingizda bitta urush chiqib, nomzodini qo'ysa ham qabul qilishingiz kerak. Bu demokratik yo'l shu, do'stim. Lekin o'sha insonning fikri, tafakkuri, zehniyatini bilishingiz kerak. Biz 90-chi yillarda aytdik. Ko'p odamlar chiqib aytdim, Karimov bor diktator bo'lar dedi. Hamma uni diktator bo'lishini bilardi, shunaqa zolim bo'lishini bilardi, lekin ko'pchilik quloq solmadi. Bu odamda mehr degan narsa, shafqat degan narsa yo'q. Bu odamda odamlarga hurmat qilish degan narsa yo'q.
bu adamda başka dünyada başka insan ham bor ekan degan tushuncha yo'q. Unda faqat men yashayman, men yuraman, shularni o'ligini ustidan bo'lsam o'tib boraman degan bir tushuncha bor. Biz mana shunaqangi odamlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ertaga hamma tomondan mana shu odam 100% o'zbek qonunni tekshirib chiqdik desa, lekin qonunni tekshirsangiz biror tengdosh o'zbek topolmaysiz. İkincisinden açıkçası bana şu adam cüde zor aileden kegen ye otası reis bugün, babası boş vazir bugün, katta halası anavı bugün, katta maması bu bugün de bunu dediyseniz. Yani hem matamondan alıp ki taz edip alıp çık koyayım, yerdeki bütün halk 40'ta şaşırmıyor ki bu şey. Şunun için bu nasalar, bu küçükine nasalar, mayda nasalar bunlar. Biz zaten küçülü adamlar yok bizde. Biz küçülü adamları yetiştirdik ki. Bugün hamma tomondan tafakkuri keng odam bir kun menga bir yoshlardan bittasi kulib aytayapti ya falonchidan deydi hamma narsaga qo'shilaveradi hamma narsaga gapiraveradi o'sha hamma narsani bilish kerak hamma narsani gapirish kerak hamma narsani o'rganish kerak kerak bo'lsa tibbiyotda ham kerak bo'lsa siyosatda ham kerak bo'lsa jurnalistda ham kerak bo'lsa hamma yoqdan biladigan kuchli odamlar kerak deydi. Mana shundaygina bizim millat sifatida, mamlakat sifatida kelajagimiz bo'ladi. Nihoyatda bugun umuman O'zbekistonni, Turkistonni hamma joyda kuchli odamlarga ehtiyoji bor. Kimnidir qo'lidan kelsa kuchli odam yetishtirsin. Men buni 20 yildan beri aytamanki, biz chet elga chiqib ketdik. Hammamiz statusimiz bitta qochqin, lekin qo'limizdan juda katta ishlar keladi. Shundan bittasi odamlarga iqtisodiy yordam berish. Bu iqtisodiy yordam berish degani ma'qulda oldanib klubga borib turib o'ynab dans qilib kelgan emas. Har kim kimgadir bir o'qishlarga kirgizib yordam bersin. Fondlar tuzib yetishtirish kerak. Bilimli odamlarni, ilmli odamlarni. Bugun mana O'zbekiston shu darajaga kelib qoldiki, u Karimov yetishtirdi. O'ziga kerakli odamlarni yetishtirdi. Hattoki qizi, misol uchun O'zbekki bolasini qonuni evaziga tikilgan ko'ylaklarni olib kelib New Yorkda namoyish qilsa, shuni himoya qilayotgan yoshlar chiqyapti. Demak, Karimov o'ziga bir avlod yetishtirdi. Lekin biz kimni yetishtirdik? Qani bugun xorijda yurganlar, O'zbekistonda yurganlar, qo'lda 5ta, 4ta tangasi bo'lganlar mana shu yerga chiqib aytsinki, 5 kishini, 3 kishini, 2 kishini, 1 kishini o'qitdimi? Mana shuni aytsin menga. Agar bir kishini o'qitib turib bugun, bir kishiga ilm berib, bir kishini yo'lini ko'rsatgan bo'lsa, muxolifatni eng ardoqli, eng insonli odam o'sha. Men uni juda hurmat qilaman agar shunday odam bo'lsa. Lekin bu bilan men hozir hammani ham ayblayotganim yo'q. Chunki ko'pchilikning imkoni yo'qligini ham bilaman. Lekin imkoni borlar harakat qilib, biz bugun O'zbekistonda mana shu barkamol. Men barkamol so'zini ishlatmayapman, chunki buni Karim ishlatyapti. Uni barkamol. Shu biz kuchli so'zni ishlataylik, bizga kuchli, ya'ni fizik tomondan, fizikaviy jihatdan emas. Ruhi kuchli bo'lgan, ilmi kuchli bo'lgan, qarashlari kuchli bo'lgan, zihniyati, tafakkuri, mentaliteti kuchli bo'lgan odamlar kerak. Hech narsadan qo'rqmasin. Anonim qilib otini yozib hayotini o'tkazmasin, chiqib turib dangal ochiq gapiradigan, hech narsadan qaytmaydigan odamlar mana shular bo'lsin. Qiziqda endi o'zini borib turib o'zini yoqib yuboradi, o'ldirib yuboradi. Nima qiladi? Chiqib turib ochiq gapirmaydi, ochiq o'sha millatga fikrini aytmaydi. Bizni oldimizda mana shunday katta masalalar turibdi. Men o'ylayman, bu ham bizning bir katta yo'limiz. Jahongir aka, albatta bu juda katta keng qamrovli mavzu. Albatta bunda yana suhbatlarni davom ettiramiz. Boz ustiga hozir suhbatimiz juda ham qizg'in palaga yetib kelyapti, yetdi. Va siz mana shu hozirgi hamma so'zlaringizda albatta nima deydi, juda katta ulkan ma'no va juda katta zehniyatimizni asosiy qirralari o'zi aksini topgan. Meni navbatdagi savolim hozir sizni mana shu hozirgi so'zlaringizdan kelib chiqadi. Manaki fond tuzmaslik yoki deylik mana shu kimni o'qitgan yoki mana shu umuman intellektlar yetishtirish haqida. Mana shu narsa hozir shunda men xayolimdan o'tdiki, siz so'zlayotgan paytingizda boring ana hali 100 yil bo'lgani yo'q, bir 70-80 yil nari berisida ana shu oldingi chiqib ketgan bizning millatimiz oydinlari O'zbekiston tashlab chiqib ketgan va undan keyin 2-jahon urushi paytidagi bobolarimiz
Bular hem de Türkistan Ligi'ni, başka Türkistan nimeleri, taşkilatları tutumu, cadıçiliği, hareketleri, Şura-i İslam, Şura-i Ulema, çünkü o şey her kıl taşkilatlar. Vatan içi deyem bu ki, vatan taşkarısı deyem. Albatta bu katta mavzu, belki keyingi suhbatlarımızda bunu devam ettirarız. Lekin şimdi bulsak ham, o'shalar takrorlangan xato, hozir takrorlanmayapti mi? Lekin ana shu Ana şu hata tekrarlanı yaptı. Ben kigenimde kurdum. Afganistan'dan kigenler hepsi dükkan açıp oken. Dolayısıyla hem okutmasından dükkan getirken tamam kul topuş. Halbuki bayağı siyaset kılışamaz. Uçta hem şimdi vakiyanı biz kızarttık. Fakat kul topuş bile bulmaydı. Ben şunları kubayttım. Ben şu bir yerdeki Afganistanlık uzmanlar geldi. Hey siz 20 yıldan beri yaşayıp kendi kılavarınızın bitti kongresinden çıkmadı. Hangi kılıp bitti vazif çıkmadı desem, ay ya biz bilen kimin işi var mı? Şu siyaset pulumuz yeterli, başlarımız uyacağımız yeterli, bu oldu. Yok. Ben şunu düşünüyorum, bugün New York'a varamam, başka şirketlerge varamam, aslında faaliyetim bana şu yönelişte kurgenmem. Bu muhalifat emez, ne muhalifat teşkilatları da emez bana. Bana şu yönelişte bir nerseler kılıçkı uzun yapma. Varken joyimde, juda qattiq aytaman, to'y bo'ladimi, maraka bo'ladimi aytaman. Hey, mardikorlik qilib yuribsiz, qora ishni qilib yuribsiz, lekin bolangizni o'qiting. Bu pulni O'zbekistonga yuboryapsiz, pachkalab yuboryapsiz, karimni kissasiga kiryapti, rejimni kissasiga kiryapti. Yoki ota-onangiz oldi, dang'illama to'yni qilyapti. Qilsin, ota-onangizga yetadigan 100 dollarni yuboring, qolganini bolani o'qiting. O'qit bolangni deyman. Lekin hozir men bilaman. 50-60 yaşlar var şehirde, şunlar hareket kılıp onlarını okudu yaptı. Her kurganımda meşhurlar gece katkırgana yapıraman, sorayman, aytaman pulum gitti değil mi? Hareket kılış gerek, okutuş gerek. Şunlar yetişti yeteke bitti Özbek senatörü çıksa, o albatta Özbekistan için kaygılar. Albatta Özbekistan deyip yüreği yonadı onu. Şu Özbek halkı deyip yüreği yonadı onu. Bana şunu düşünün, hayır da bu seyim, şuna hangi adamları yetiştirmişiz ki? Yani canım gerek yok, doğru. Bugün hükümetimizden yetiştirmek var yaptı. Albatta bu keyingi dasturlarımızda yana devam ettiremiz bu suhbatımızı. Çünkü judayam alega bizim yüreğimizi, Özbek'ni, yüreğini açık bir yarası bu. Bu davolash kerak, yo olib tashlash kerak, bir yo'lini topish kerak-da. Endi qancha yillar o'tadi, nima o'tdi, qancha vaqt kerak bo'ladi. Umuman siz biz hammamiz shunda gapirsak albatta bir nimas bo'ladi. Lekin menda savol ustiga savol ko'p. Lekin mana shu bugungi dasturimizda so'nggi savollaridan ana shu oldingi savolimda ham aytdimki, xato qilingan va ana shu xato yana takrorlayapti. Lekin xalqimizda bir naql borki, juda o'pirik hikmat ko'r ham hassasini bir marta yo'qotadi deb. Nahotki ana shu paytdagi xatolarni ko'rib bilgan bugungi avlod, ya'ni muhojiratda bo'lganlar yana ana shuni takrorlayapti. Endi yana kafolat garant yo'qki, yana oradan 50 yil astag'firulloh unday bo'lmasin, albatta vatanimizga qaytib yaxshi bo'lsin, lekin ahvol shu darajada, millatimiz zihniyati shu bo'lsa, hamma hafsalasiz bo'lib kelgan bo'lsa, yana qayta yana 50-60 yildan keyin ikki avlod yana takrorlanishi mumkin. Bu birinchi meni fikrimi bir nimasi bo'lsa, joyi bo'lsa, ikkinchi bir nuqtasi, xo'sh, katta avlod o'tib ketdi endi. O'tganlarda joy jannatda bo'lsa, Alloh rahmat qilsin. Endi hozirgi mana shu bizni keksayib borayotgan, ulg'ayib borayotgan avlodlarimiz, xo'p, ularning xatolari, bular haqida ko'p gapirildi, endi bo'ldi. U to'g'risida gapirmoqchi emasman hozir. Lekin ulardan bir umid yo'q, bir najot yo'q bo'lib turayotgan bo'lsa, yoshlarimiz nimaga bunday? Men juda ham ko'pini mana shu siz kabi tajribali, ilmli insonlardan ko'p so'rayman. Mana shu men yosh avlod bo'lganim uchun yoshlarimiz qo'pol qilib aytganda, balkim bu so'z joizdir yoki nojoiz, lekin aytishga majburman va bunga ko'pchilik qo'shiladi ham. O'lik tabiat bo'lib qolgan. Men buni o'zimni tajribamdan ko'rdim Jahongir aka, ana shu tarzda, mana shu nimada xorijda yurganda, u yer boshqa da Yevropani boshqa davlatlariga boraman, suhbatlashaman, lekin yoshlar to'g'ri intellekti bor, tillarni biladi, hamma joyi o'qiydi, ishlaydi, hamma tarafi juda yaxshi, lekin vatanparvarlik hissi 0 darajada. Umuman O'zbekiston hayoti qiziqtirmaydi, o'lik tabiat undan ko'ra boshqa mavzular qiziqtiradi. Shu masalan shaxsan o'zimni qiynaydi shu narsa. Endi bilasiz, ilgari
bir paytlar boylar o'zlarining xizmatkorlarini bichgan. Diktatura insonlarning tafakkurini bichadi. Shuni loqayt qilib qo'yadi. Hamma tomondan loqaytlikka olib keladi. Diktatura rejimini eng dahshat narsasi shuni loqayt qiladi. Boya men sizga aytdim, o'ziga avlodlar yetishtirdi deb. O'sha baribir men qildim, qilmadim, hech narsa o'zgarmaydi degan bir fikrga keltirib qo'yadi odamlarni. Men bir maqolamda yozgan edim shu bundan 5 yil oldin bu 2005 yil voqealaridan keyin Amerikaga kelganlardan bir guruh bilan gaplashdim. O'tirib gaplashyapmiz. Men ularga tabiiyki o'sha rejimni pasbalanlarini tushuntirib beryapman-da. Shu bittasi teskari burilib o'tirib oldi. Bir bola. Kim aytdi, qarang siz menga dedim, agar meni fikrlarim yoqmayotgan bo'lsa, meni yuzimga ayting. Men siz bilan bahs qilaman, sizga tushuntiraman dedim. Siz bilan biz bir odammiz, yoshimizni farqi yo'q dedim. Siz hatto Karimov rejimida ishlayotgan odamni bolasi bo'lsangiz ham menga farqi yo'q, gaplashamiz. Siz qayerdan bilasiz? Haqiqatan ham otasi Karimov rejimida kattaroq joyda ishlar ekan bolamda. Keyin gaplashgandan keyin men aytdim, qarang. Mana shu Karimov rejimi, siz kompyutersiz. Karimov rejimi sizni mana shu kallangizga programmalarni qo'yib tashladi dedim. Endi siz buyoqqa keldingiz. Bizni vazifamiz hammasini olib tashlab boshqa narsalarni download qilish. Ya'ni joylashtirishni kallangizga. Mana biz joylashtirishni boshladik. Tabiiyki hozir birdaniga kompyuter ham hali bular confusing deydi, aylanib ketib qoladi, uzilib ketib qoladi. Shunaqa holatga tushdingiz. Lekin mana shu do'stlaringiz, yoningizdagilardan hali sekin-sekin programmalar o'tib, siz ham shu zamonaviy kompyuterga aylanasiz. Dedim-da, oradan 5 yil o'tib ketdi, endi uchrashib qoldik. Haqiqatan ham hozir endi u uncha narsada, uncha-muncha narsada hali menga so'z bermaydigan, hamma narsani tushunib qolgan, hamma narsani bilib qolgan, ya'ni o'sha ichkaridagi boya programmalarni o'rnini yangi zamonaviy programmalar egallagan, ya'ni o'zini zamonga moslashib ko'p narsani o'rgangan va o'sha xato ekanligini bilgan. Demoqchimanki, o'sha inson ham xuddi kompyuterdan gap. Lekin o'shanga ta'sir qiladigan odamlar bo'lishi kerak. Siz aytayotgan yoshlar ham yaxshi yoshlar. Lekin ularga ham kimdir ta'sir qilishi kerak. Kimdir aytishi kerak, sen bu programmani almashtirib, mana buni qo'yib ko'r. Masalan, bir qancha brauzerlar bor kompyuterda. Deylik, Mozilla bor, o'sha Firefox yoki deylik bu hozir yangi chiqqan Google'da Chrome bor, shunga o'xshagan juda ko'pda endi. Shu har qaysini bir imtiyozlari bor. Bittasini men ishlatsam, bir kishi aytadiki, falonchini qo'yib ko'ring, u ham yaxshi. O'zbek tilini avtomatik ravishda tarjima qilib tashlaydi. Endi men o'sha o'rnataman. Ularga mana shunday yo'lni ko'rsatishimiz kerak va mana shu yo'nalishda siz qilayotgan juda ham katta. Mana shu narsani boshqalar ham qilishi mumkin. Mana chet eldan kelgan o'zimizni bilimdonlar, o'zbeklar har biri bittadan veb-sayt ochib turib, 2ta, 3ta, 4ta, 5tadan agar yoshni mana shunday yoniga olib, shu narsalarni ko'rsatib, shunaqangi ularni iqtidorini, kuchini to'g'ri tomonga yo'naltirsa, ular kelajakda O'zbekiston uchun kerakli, kuchli odamlar bo'lib yetishadi. Endi Jahongir aka, albatta hozirgi mana shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizga shu nuqta qo'ysangiz-da, keyingi safar ham albatta bu millatimiz zehniyatini boshqa qirralari haqida suhbatlashamiz. Zero bu boya aytganimdek bu eng og'riqli nuqtalarimizdan biri. Ya'ni bugun ko'rsatuvimizni so'ngida men sizga bir shunday savol bermoqchimanki, millatimiz o'zbek zehniyatidagi 3ta, ya'ni ko'p bo'lmasin, 3ta eng ijobiy va 3ta eng salbiy jihatlarini mana shuncha kuzatishlaringizdan kelib chiqib aytsangiz. Mana birinchi 3ta ijobiy tomonlari zehniyatimizdagi. Menga qiziqdi. Zehniyatimizning 3ta ijobiy tomoni birinchisi kechiruvchanlik. Baribir o'sha biz kerak bo'lsa har qanday sharoitda baribir birimizni kechira olamiz. Mana shu narsa bor bizda. Ikkinchi yana ijobiy tomoni biz bir-birimizga bog'liqlik, oilaviy, qarindosh urug'lik bo'lsin, do'stlik, boshqa shunaqangi
birbirimizga bog'liqlik narsamiz bor. Bizda bu chunki ko'p butun modern dunyoda individualizm degan narsa kuchayib ketdi. Mana shu bizda o'sha jamoalik, ya'ni bir-biriga bog'liqlik narsasi kuchli. Va uchinchisi baribir bir qiynalgan bir bechora odamni ko'rgan paytda shartta yuz burib keta olmaslik. Mana shu narsalarni biz kuchaytirishimiz kerak. Shu narsalar ham yemirila boshladi bugunga kelib-da. Ammo lekin bu bizni millatimizda eng yaxshi o'sha zihniyatdagi kuchli narsalar. Bularni agar biz rivojlantirsak yaxshi bo'ladi. Endi uchta yomon nimaga keladigan bo'lsak, uchtadan ham ko'p, masalan bular ba'zan gapirdik, mana bittasi o'sha mayda gaplik. Biz mayda gaplikni yig'ishtirishimiz kerak. Asosiysi. Mayda gaplik yeydi. Mayda gaplik bu insonni vujudiga tushgan qurt. Falonchi debdi, bu debdi, bu debdi degan gaplar dahshatli. 20 yildan beri kim bilan gaplashsam aytaman, ey do'st bo'ldik, senga birov bir narsa desa, meni yuzimga aytib mendan so'ra deyman. 20 yildan beri birov mendan hali so'ramagan. Bitta rizobi bir marta so'radi, falonchiga bir narsa debsiz dedi. Keyin aytdim, aytganim yo'q. Voy isbotlab berdim. Shunga o'xshagan o'zimga, yuzimga aytgan odamni ko'rmadim. Mana bu masala bir nuqta qo'yishimiz kerak biz. Agar shunga nuqta qo'ysak, birdaniga judayam katta nima qilib oldinga o'tib ketamiz. Keyingisi masalan o'sha birovdan kamchilik qidirmaslik kerak. Kamchilikni o'zimizdan qidirishimiz kerak. Agar bizni birov tanqid qilyaptimi, boshqa qilyaptimi, boshqami, demak qayerdadir bir kamchilikka yo'l qo'ydik. Keyin o'sha birovni endi masalan shaxsiy kamchiliklarini o'rganib nima qilamiz, ilmimizni, bilimimizni birovni o'sha shaxsiy kamchiliklarini o'rganishga bag'ishlamasligimiz kerak. Mana shularda agar biz tuzatsak yaxshi bo'lib ketadi degan umiddaman. Rahmat Jahongir aka, demak mana shu o'zbeklar millatimiz zehniyati haqidagi ko'rsatuvimizni ikkinchi qismi ham o'z nihoyasiga yetdi. Buning uchun qimmatli vaqtingizni ajratib bizga suhbat berganingiz uchun ijodiy jamoamiz va Muxlis Tarix nomidan sizga tashakkur aytamiz. Salomat bo'ling, ishlaringizga rivoj, kelasi dastur orqali ko'rishguncha salomat bo'ling aka. Bizni tinglaganlar, tomosha qilganlar salomat bo'lsinlar. Ularni ham ishlariga rivoj, omad. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan o'rganishga molik mavzular dasturining yana bir soni o'z payoniga yetdi. Bugungi ko'rsatuvimizda Amerika Qo'shma Shtatlaridan davlat va siyosat arbobi Jahongir Muhammad ishtirok etdilar. Dasturni Norvegiyadan men Ulug'bek Bakirov olib bordim. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kelasi dasturimizda efir orqali ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Maktub va savollaringizni kutamiz. Siz zamondosh televideniyasini tomosha qilyapsiz. Biz bilan birga bo'ling.